Toshkent shahrining 10 ta markaziy ko'chasida pulli avtomobil to'xtash joylari sinov tariqasida tashkil etiladi. Hukumat qaror loyihasi. Tojikistonda bolalar poliomiyeliti avj olgani sabab favqulodda holat e'lon qilindi. O'zbekistonda bu kasallikni nazorat qilish kuchaytirildi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti Tojikistonda o'tkir yuqumli kasallik, ya'ni bolalardagi miya yarim falaji tarqalayotgani haqidagi bayonotini berdi. 18 mart holatiga ko'ra, u yerda asab tizimini falaj qiladigan xastalikni yuzaga keltiruvchi poliovirus bilan 4 nafar bola zararlangani aniqlangan. Shuningdek, bemorlar bilan muloqotda bo'lgan bir qator kishilarda ham poliovirusga chalinish holatlari aniqlangan. Poliomiyelit o'tkir shol kasalligi bo'lib, uni mayda, hatto oddiy mikroskopda ham ko'rib bo'lmaydigan viruslar chaqiradi. Kasallik asab tizimi, ayniqsa orqa miyani shikastlaydi va jiddiy asoratlarni, hatto umrbod falajlik yoki bolalik yoshidayoq o'lim holatini olib kelishi mumkin. Bugun O'zbekistonga 1 million doza vaksina olib kelinadi. Xitoy-o'zbek olimlari hammuallifligida yaratilib, shu oy boshida davlat ro'yxatidan o'tkazilgan rekombinant vaksinasidan 1 million doza bugun Toshkentga olib kelinadi. Bu O'rta Osiyo davlatlari ichida birinchi bo'lib bunday katta partiyada vaksina sotib olinishi hisoblanadi. Bundan avval mamlakatga COVAX tomonidan 660 ming doza AstraZeneca vaksinalari taqdim etilgan edi. Bu esa 1 apreldan boshlanish kutilayotgan ommaviy emlashda kamida 1 million 660 ming aholini birinchi doza bilan emlash imkoniyatini beradi. Mamlakatda koronavirus bilan kasallanganlar soni yana ortib borayotgan bir paytda vaksina bilan emlash ishlarini jadallashtirish talab etiladi. Shu bois hukumat tomonidan barcha resurslar, imkoniyatlar mamlakat aholisi uchun yetarli vaksinalar olib kelinishini ta'minlash hamda aholining katta qismini emlash ishlarini qisqa fursatlarda amalga oshirishga qaratilishi kerak, deb yozadi deputat Doniyor G'aniyev. Prezident yangi qarorni imzoladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining ma'naviyat va ijodni qo'llab-quvvatlash maqsadli jamg'armasini tashkil etish to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Mamlakatimizda ma'naviy ma'rifiy ishlar samaradorligi va ta'sirchanligini oshirish, ko'p millatli xalqimiz o'rtasida hamjihatlik va hamkorlikni yanada mustahkamlash, milliy qadriyat, an'ana va urf-odatlarni keng targ'ib qilish, badiiy ijod va kitobxonlik madaniyatini faol qo'llab-quvvatlash maqsadida Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat Markazi, O'zbekiston Yozuvchilar Uyushmasi, Ijod jamoat fond vasili kengashining Ijod jamoat fondi tasarrufidagi O'zbekiston Yozuvchilar Uyushmasi poliklinikasi, Do'rmon ijod uyidan foydalanish direksiyasi, Unitar korxonasi va Oqqum Fayz Baraka shuba korxonasi hamda ularga tegishli bo'lgan barcha mol-mulk, bino va inshootlarni O'zbekiston Yozuvchilar Uyushmasiga o'tkazish. Ijod jamoat fondi negizida Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat Markazi huzuridagi yuridik shaxs maqomisiz ma'naviyat va ijodni qo'llab-quvvatlash maqsadli jamg'armasini tashkil etish va ilovaga muvofiq uni vasiylik kengashi tarkibini tasdiqlash to'g'risidagi takliflari ma'qullandi. Moliya vazirligi jamg'armaga 2021 yilda 120 milliard so'm, jumladan Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat Markaziga mamlakat miqyosida ma'naviy ma'rifiy ishlarni samarali tashkil etish uchun 10 milliard so'm, uning hududiy bo'limlariga joylarda ma'naviy ma'rifiy sohalarni rivojlantirish uchun 90 milliard so'm, O'zbekiston Yozuvchilar Uyushmasi faoliyatini qo'llab-quvvatlash uchun 20 milliard so'm mablag' ajratiladi. So'nggi sutkada 10 ta hududda 200 ga yaqin odamda koronavirus aniqlandi. 26 mart holatiga ko'ra O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi qayd etilganlar soni 186 nafarga oshib, 82 146 nafarni tashkil etdi. Bu esa yil boshidan beri kuzatilgan rekord ko'rsatkichdir. Yangi kasallanish holatlarining 1 nafari Andijonda, 7 nafari Buxoroda, 6 nafari Qashqadaryoda, 4 nafari Namanganda, 1 nafari Samarqandda, 2 nafari Sirdaryoda, 1 nafari Farg'onada, 4 nafari Xorazm viloyatida, 17 nafari Toshkent viloyatida va 143 nafari Toshkent shahrida aniqlangan. Shuningdek, 1 nafar koronavirusga chalingan bemor vafot etib, kasallikdan vafot etganlar soni 625 nafarni tashkil etdi. 1 apreldan Xalq ta'limi vazirligi tizimidagi ayrim xodimlarning ish haqlari oshiriladi. 1 apreldan Xalq ta'limi tizimi metodistlari hamda harbiy chaqiriqqa tayyorgarlik rahbarlari ish haqlari oshirilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining joriy yil 6 noyabrdagi O'zbekistonning yangi taraqqiyot davrida ta'lim, tarbiya va ilm-fan sohalarini rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoniga muvofiq 2021 yil 1 apreldan boshlab Xalq ta'limi vazirligi tizimidagi metodistlarning ish haqi miqdori oliy toifali o'qituvchining bazaviy tarif stavkasi miqdoriga tenglashtirilishi belgilangan. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi
prezidentining joriy yil 6-noyabrdagi, shuningdek O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020-yil 6-noyabrdagi ta'lim-tarbiya tizimini yanada takomillashtirishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorida 2021-yil 1-apreldan boshlab umumta'lim muassasalarining vatanparvarlik ruhida yoshlarni tayyorlash bo'yicha direktor o'rinbosari, harbiy chaqiriqqacha tayyorgarlik rahbarining ish haqi miqdorini umumta'lim maktabining oliy ma'lumotli o'qituvchisi bazaviy tarif stavkasiga tenglashtirish ko'rsatilgan. Ushbu farmon va qaror ijrosini ta'minlash maqsadida Xalq ta'limi vazirligi, Bandlik va Mehnat munosabatlari vazirligi, Madaniyat, Jismoniy tarbiya va sport vazirliklari, Prezident ijod va ixtisoslashtirilgan maktablarni rivojlantirish agentligining Xalq ta'limi, Madaniyat va sport muassasalari pedagog va rahbar xodimlarining bazaviy tarif stavkalari hamda tuman shahar xalq ta'lim bo'limlari xodimlarining lavozim maoshlari miqdorlarini tasdiqlash to'g'risidagi qarorida ushbu lavozimlarning bazaviy tarif stavkalari oshirilishi belgilangan. Bayden Putinni iqlim bo'yicha muzokaralarga taklif qildi. AQSh prezidenti Jo Bayden Vladimir Putinni 40 nafar dunyo rahbari ishtirokidagi iqlim o'zgarishi bo'yicha muzokaralarga taklif qildi. Avvalroq Amerika rahbari taklif etilganlar orasida Rossiya va Xitoydagi hamkasblari ham borligini aytgan edi. Baydenning aytishicha, Putin va Si Szinpin bundan xabardor, garchi prezident ular bilan bir masalani shaxsan muhokama qilmagan bo'lsa ham. Xabarga ko'ra, muzokaralar 22-23 aprel kunlari onlayn tarzda o'tkaziladi. Oq uy tomonidan e'lon qilingan ro'yxatga ko'ra, sammitga Rossiya, Xitoy, Buyuk Britaniya, Hindiston, Turkiya va Yaponiya rahbarlari va boshqalar taklif etilgan. Vashington ta'kidlashicha, sammitda jahon hamjamiyatining iqlim muammolari bo'yicha yanada qat'iy harakatlarning iqtisodiy foydalari haqida muzokaralar bo'lib o'tishi kerak. Avvalroq Amerika rasmiylari aprel oyidagi muzokaralarda atrof muhitga zararli chiqindilarni kamaytirish bo'yicha xalqaro sa'y-harakatlarni birlashtirishga e'tibor qaratilishi haqida aytib o'tilgan edi. O'zbekistonning qaysi yerlari Qirg'iziston ixtiyoriga o'tadi? Qirg'iziston Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi raisi Kamchibek Tashiyev 24-25 mart kunlari Toshkentda bo'lib o'tgan O'zbekiston va Qirg'iziston hukumat delegatsiyalarining uchrashuvlari natijalariga bag'ishlangan matbuot anjumani o'tkazdi. Matbuot anjumanida ma'lum qilinishicha, O'zbekiston va Qirg'iziston chegaradagi bahsli uchastkalar masalasi to'liq hal qilingan. Qirg'iziston Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi rahbari Kamchibek Tashiyev Toshkentda tomonlar qaysi shartlarga ko'ra o'zaro bitimga kelganliklar haqida batafsil to'xtalgan. Eslatib o'tamiz, Toshkentda 25-26 mart kunlari O'zbekiston va Qirg'iziston o'rtasida ikki tomonlama hamkorlik bo'yicha hukumatlar aro qo'shma komissiyasining navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tgan va Qirg'iziston bosh vaziri Ulug'bek Maripov 25 mart kuni Toshkentga kelgan edi. Qirg'iziston Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi boshlig'ini esa o'zlariga ko'ra, Kamprobot suv omborining to'g'oni O'zbekiston ixtiyoriga o'tgan, lekin suv omboridan birgalikda foydalaniladi. O'zbekiston tomonidan Qirg'iziston fuqarolarining suvga va undan foydalanishga bepul va to'siqsiz kirishini ta'minlaydi. Bu sug'orish, baliq ovlash va boshqalar bo'lishi mumkin. O'zbekiston tomoni suv ombori havzasi atrofida muhandislik inshootlarini o'rnatmaslikni o'z zimmasiga oladi. Chashma bulog'idan ham birgalikda foydalanish bo'yicha hukumatlar aro kelishuv tayyorlanadi. Bundan tashqari qator uchastkalar bo'yicha yer almashuvlari amalga oshiriladi. Demarkatsiya va delimitatsiya bo'yicha hujjatlar parlamentlar tomonidan ratifikatsiya qilinishi kerak. Qaysi yerlar Qirg'iziston ixtiyoriga o'tdi? Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi rahbari so'zlariga ko'ra, Qirg'izistonga 8000 gektar yer ajratilgan. Endilikda ikki davlat o'rtasida bahsli hududlar bo'lmaydi. Qirg'iziston rahbari Qirg'iziston ixtiyoriga o'tgan uchastkalarni sanab o'tgan. Ko'kserek uchastkasidagi 105 gektar yer, Olabuqa tumani Boyoston hududidagi 212 gektar yer bizning tomonga topshirildi, deydi u. Bundan tashqari, biz Qorasuv tumanidagi Oqtosh uchastkasida 100 gektar joyni oldik. Qirg'izistonga Unqur tog'ining 35 gektari topshirildi. Aniqrog'i, Unqur tog' to'laligicha bizga o'tmoqda. Qorabeles uchastkasining 25 gektari bizning nomimizga o'tkazildi. Bizning nomimizga o'tkazildi deganimda shuni nazarda tutamanki, Qorabeles ilgari O'zbekistonga berilgan edi. Hozir esa biz uni qaytarib olganimizni nazarda tutmoqda. Bularning barchasi sug'oriladigan qishloq xo'jaligi ahamiyatiga ega yerlar. Shu tarzda bu uchastkalarning barchasi ortidagi suv ombori evaziga bizni nomimizga o'tdi, deydi Tashiyev. Davlat qo'mitasi raisi O'rta To'qay suv ombori Qirg'iziston hududida qolayotganini qayd etib o'tgan. Toshiyevning aytishicha, qariyb 8000 gektar yer Qirg'izistonga o'tmoqda.
Jalolobod va Namangan viloyatlari o'rtasida Gavasoy uchastkasi bor. Bu yerda 5-6 ta qirg'iz qishloqlari va ularning yaylovlari joy olgan. Bu yerda muntazam ravishda qurolli mojarolar yuz berar edi. Endilikda bu uchastka Qirg'iziston tomoniga o'tmoqda. Mojarolarga barham berildi. O'zbekistonga Shahrisoy uchastkasidan 50 gektar joy ajratildi. Lekin buning evaziga biz O'zgan tumanidagi 50 gektar yerni olyapmiz deya qayd etadi Tashiyev. O'zbekiston ixtiyoriga hosilsiz yerlar o'tyapti deya qo'shimcha qiladi u.